shar nimaga kichrayib qoldi chunki sharni ichidagi havo shardan chiqib ketdi ichida turgan havoni sharni devoriga bo'lgan bosimi kamaydi natijada sharni elastikligi o'z holiga qaytib qoldi lekin yigitlarda erkaklarda jinsiy asbob olad nega kichrayib qoladi sabablari nimalar shu yozgan savollaringizga bugungi lavhada javob topasiz ijtimoiy tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor ischanov degan doktor ijtimoiy tarmoqlarda doktor ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori hoy assalomu alaykum sizlar bilan yana doktor ischanov xalqni orasidagi muammoli tibbiy vaziyatlarga ozgina bo'lsa ham yechim topib berishga harakat qilib kelmoqdaman bugungi mavzuimiz ham sizlarga ma'qul keladi degan umiddaman kanalimizdagi jinsiy ma'lumot berilgan video lavhani kommentariyasiga ko'proq jinsiy olat asbob uzunasi va iniga kichrayib ichkariga kirib ketishiga savollar ko'p yo'llangan doktor aytingchi jinsiy olatim tursa нормальный lekin yotganidan keyin вообще kichrayib ichkariga kirib ketmoqda ikki santimetrdek ko'rinishi degan bitta savol shunga o'xshash yana bir savol doktor oldin olatim normalniy <laughs> ko'rinishga ega edi qirq yoshdan <laughs> o'tdim mana yildan yilga kichrayib bormoqda <laughs> ammo endi shu turishda turibdi bunga sabab nima bo'lishi mumkin degan xullas shunga o'xshagan savollarga javob quyidagilardan iborat bo'ladi jinsiy olatni kichrayishi erkaklar orasida judayam ko'p tarqalgan muammolardan biri hisoblanadi bunday holatni kichrayishiga olib keluvchi turli xil sabablar turli xil omillar bor va bugun man sizlarga eng asosiy erkak kishini holatini kichrayishiga hajm jihatdan orqaga qaytishiga sabab bo'ladigan omillarni aytib bermoqchiman eng asosiylarini birinchi navbatda yoshni o'tishi qarish stareniya vaqt o'tishi bilan inson organizmida ayniqsa erkaklarda jinsiy a'zosini to'qimalariga ozuqa moddasini olib keluvchi arteriya qon vena tomirlari arteriya qon tomirlari bir muncha yog' qoplab ichki yuzasi torayadi ingichkalashadi natijada qon to'la oldin oqib kelib turgan bo'lsa ikki barobarga kamayib ketadi ketadiya'ni olatni to'qimalariga qon bilan ta'minlanish sus bo'lganligi natijasida to'qimalar va mushaklar olatni mushak va to'qimalari bir muncha zaiflasha boshlaydi bu esa jinsiy a'zoyingizni kichrayishiga ya'ni siz bilan birgalikda qarishiga olib keladi erektil naylari qanchalik ko'p qon bilan ta'minlansa shunchalik erkakni jinsiy olati ko'rinishi vajohatli bahaybat bo'ladi ko'rinishi sizga qo'rqinchli katta bo'lgani bilan albatta ayolingizga voy ey -e -e! deb xursand qilib yuboradigan sovg'a bo'ladi to'g'risida demak sizni erkaklik sovg'angiz kichrayishni boshlasa ichki dunyoda boshqachalar tushunchalar bo'ladi shunday ekan yosh ellikdan o'tdimi el qatori organizm sekin orqaga qaytishni boshlaydi bu esa hech qanday xavotir oladigan joyi yo'q bir kasallik belgisi emas hammaga kelgan to'y ikkinchi sabab olatni kichrayishiga sabab bo'luvchi omil болезнь pron peroniya olimi peroni o'z nomi bilan yozib qoldirgan kasallik bunda jinsiy olatni tanasini ichidagi to'qimalariga ma'lum bir darajadagi qattiq jismlar bezlar hosilalar chandiqlar hosil bo'la boshlaydi natijada jinsiy olatingiz qiyshayishi mumkin ozgina bo'lsa ham ichki tomonda tepaga yoki o'ngga chapga pastga bu ham sizni olatingizni uzunasini kichrayishiga sabab bo'ladigan yana bir omil eslatib o'taman birinchi erta qarishni oldini oladigan uy sharoitida tabiiy malhamlar bilan gel tayyorlaydigan video lavhamiz bor suradigan ikkinchi sababi peroniya kasalligini davosi haqida babirja aytgan video lavhamiz bor uni ham ko'rib borasiz uchinchi sabab ortiqcha semirish ortiqcha semirish vazn olish natijasida qorningizga yog' qoplasa natijada qorindan o'tadigan qorinni ostidan yog' qavatlarini orasidan o'tadigan olatni qon bilan ta'minlaydigan qon tomirlar siqiladi va natijada siz yoshsizu lekin jinsiy asbobingiz qon aylanishi qon bilan ta'minlanishi pasayib ketdi chunki qorinda yog' bor nima bo'ladi olatni to'qimalari oziqlanishi susayadi javoban olatigiz kichrayadi bu ham uchinchi omili keyingi -ki sabab jinsiy olatingizni kichrayishiga olib keladigan sabab bu siz boshqa kasalliklarga deb qabul qiladigan asosan uch turdagi dorilar birinchi tur dorilar bular ves olaman deb o'zizga ukol qiladigan garmon yoki qandaydir ves olish uchun qabul qilinadigan steroidlar lekin proteinlar emas proteinlar olat kichrayishiga umuman sabab bo'lmaydi boshqa garmon ukollari bor ko'pchiligingiz bilasiz r halifidan keladigan ommani orasida tarqalib qolgan keyingi sabab sizni yurak qon tomir kasalliklaringizda muammo bo'lsa kattaroq yoshdasiz o'sha tabletkalarni ichib yursangiz bularni ham nojo'ya ta'siri vaqtinchalik olatingizni kichraytirishi mumkin uchinchi dorilar bular natropn umuman asab ruhiy nerv tizimiga qarashli barcha dorilar asosiy mana shu erkaklik a'zoni kichrayishiga sabab bo'lishi mumkin hech bir nerv asabga qabul qiladigan dorilar yo'qki holatni kattaytirib yuboradigan aksincha mana shunday dorilar ichganlik bois bir muncha impotentlik yoki holatni kichrayishi ham sabab bo'luvchi omil hisoblanadi demak hozirgi aytib o'tganlarim dorilar sababli ikkilamchi holatni kichrayishi keyingi sabab sigaret chekish nikotin olatni kichraytirish xususiyatiga ega bundan tashqari sigaret chekib yurgan insonlar impotentlik kasalligiga tezroq borib qoladi ayolini qoniqtira olmaydigan kasallik bu impotentlikka ham dorilar aytilgan video bor lekin bilib qo'ying qondagi testosteron moddasini kichraytirish natijasida chekish ikkilamchi ravishda bevosita olatinizni kichrayib ketishiga va ichkariga qorin tarafga kirib ketishiga sabab bo'ladigan omil keyingi sabab uylangansiz oxirgi olti oy ichida muntazam ravishda jinsiy aloqa qilib keldinizu keyin uch to'rt oy jinsiy aloqada bo'lmadingiz ayolingizdan yiroqqa ketdingiz bu ham sizni jinsiy olatingizni vaqtincha kichrayishiga olib keladi chunki qindagi olib turgan mana shu mazali mazali yoqimli hissiyotlarni olatiz olmay qo'yadida chunki olti oy o'rgatdigizda uni qolgan uch oyda jinsiy aloqada bo'lmasangiz xafa bo'lib oladi sizdan ichkariga kirib ketadi bu ham o'z o'rnida ayolingizni oldiga borib man keldim yurindi sпalнiйga deb ikki uch marta заниматься qilib yuborganingizdan keyin katta bo'lib ketadi bunga ham xavotirga o'rin yo'q keyingi sabab yigitlarimiz uylanmasdan oldin haddan ortiq vigu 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 tushundingiza holatini beshga bir qilib shaqillatib təşir. tashlash shaqillatib tashlasa bu buyog'i paqillab qoladida keyin u ham terini haddan tashqari ishqalanish natijasida va undan oxirida o'sha suyuqlik urug'liq suyuqligi ketaveradi ketaveradi u tuganmas bitmas xirmon emasku har safar spermani chiqarib tashlaganingizda sizdan energiya ketadi sizdan testasteron garmoni ketadi oqibatda jinsiy a'zoingiz ozib ketadi voy ozib ketibsanu deydiku jinsiy holat ham mana shunaqa yedirmasangiz ichirmasangiz uni faqat ishlataversangiz ishlataversangiz bu ham bir omil keyingi kichrayib ketishiga sabab bo'ladigan omil psixologik o'zi kattayu lekin vaqt o'tishi bilan o'zi gavda olishi bilan tepadan mana bunaqa qaraganda qorinni tagidan ko'rinmay qolsa kichrayib ketdi deb o'ylaydi bunga ham qo'rqadigan joyi yo'q vaше xavotir oladigan bo'lsangiz bitta suratga olib ko'ringda keyin ko'ring qo'rqib ketasiz voy namuncha bahaybat ekan jinsiy olatni uylanmagan yigitlarda razmeri nechchi bo'lishi kerak uylangan yigitlarda razmeri nechchi bo'lishi kerak alohida video lavhalarimiz bor ularni ham ko'rib kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin keyingi sababi kichrayib ketishiga siz yaxshi ovqatlanmasangiz ayrim sabablarga ko'ra shu roltin tuxum roltin tuxum roltin tuxum baliq yemasangiz go'sht yemasangiz yaxshilab mazza qilib ovqatlanib qo'y yog'i qo'y go'shtiga baquvvat masalliqlar yeb turmasangiz ozgina u ham kichrayib ketadida bu ham bir omil <sharp> bugun sizlarga olatni kichrayib ketishiga ge sabab bo'ladigan eng asosiy omillar aytib beradigan ma'lumotlar shulardan de, iboratidi qachon doktorga ko'rinish kerak qachonki olatiz oldingi uzunasi ikki santimetrdan ko'pga kichrayib ketsa yoki ki, bo'lmasam qondagi своbodный bo'sh yurgan testosteron degan analiz bor shu analizda beshdan kam chiqadigan bo'lsa qondagi erkin yuruvchi testosteron erkaklik garmonigizni ham tekshirtirrasiz shular joyida bo'ladigan bo'lsa yuqoridagi boshqa omillarni qaysidir biri siz sizda bo'ladi ularni sizdan olislatib katta qilib yana o'stirib yuborishingiz mumkin salomat bo'ling sizlar bilan doktor ischanov